Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Hayru sufufin nisa ahiruha ve şerruha evveluha. Ve hayru sufufin ricali evveluha ve şerruha ahiruha. Aqlli ayol, iffatli ayol o'zini kuskus qilavermaydi erkaklar oldiga chiqib olib. Bisini hammaning orqasida turadi, ibosi hayosidan dalil u. Ayol kishi erkaklar oldiga chiqib olishligi yaxshi emas. Bugungi kunda masalan ayollar erkaklarning ko'ziga tashlanadigan qilib profillarga nomlar qo'yib olish o'zini. Mujohida, muhojira, shunaqangi bir jimjimador nomlar, muvahhida o'zini qaratadigan qilib shunaqa nomni qo'yib olishligi profiliga. Shunaqangi rasmlarni qo'yib olishligi eng yomon ayollar ekanidan dalil. O'z ayting, boshqa nima foyda bor? O'zini ko'rsatishdan boshqa menga ayting, nima foyda bor? Muhojira deb o'zini, muvahhida deb qo'yib olsa o'zidan o'zini ko'rsatishdan boshqa nima foyda bor ayting. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Khayru sufufin nisa akhiruha va sharruha avvaluha va khayru sufufir rijali avvaluha va sharruha akhiruha." Ayollar saflarining eng yaxshisi oxiridir. Eng yomoni avvalidir deganlar. Erkaklar safining eng yaxshisi bo'lsa avvali, eng yomoni oxiridir. Demak, ayollar erkaklardek emas mana hukmda. Ayollar birinchi safga o'tib olishligi yomon bu. O'zini masjidda bo'lsa ham ya'ni. Nima uchun yomon? Chunki bu albatta uni shart bor, uni ayollarga tegishli ahkomlarda aytganmiz. Agar erkaklarga ko'rinib tursa yomon. Erkaklarga ko'rinib turgan bo'lsa ayollar masalan, o'sha birinchi safda turgan ayollarni safiga chiqib olaverishligi yaxshi emas bu. Sabab o'sha ayolda bir o'zini kuskus qilishga harakat borligidan darak bu. Erkaklarga o'zini ko'rsatishlikka, oldiga chiqib olishga qiziqish borligidan darak bu. Darak. Aqlli ayol, iffatli ayol o'zini kuskus qilavermaydi erkaklar oldiga chiqib olib. Bisini hammaning orqasida turadi, ibosi hayosidan dalil u. Ayol kishi erkaklar oldiga chiqib olaverishlik yaxshi emas. Namozda bo'lsa ham kerak bo'lsa. Endi boshqa vaqtda qo'yaverasiz endi. Namozda bo'lsam erkaklar qiblaga qarab o'tiribdi-ku, to'g'rimi? Ayollarga qaramaydi-ku. Lekin baribir salom bergandan keyin turib bunday ko'z tushishi bor. Ana shunaqa paytda o'sha birinchi safda o'tirganga ko'z tushadi-da birinchi o'rinda. Shuning uchun ham ayollarda eng yomon safi birinchi safi deyilyapti. Shundan olamiz biz. Shundan olamiz. Qiyos tarzida deysizmi yoki istihroj tarzida deysizmi shundan chiqarib. Bugungi kunda ham masalan ayollar erkaklarning ko'ziga tashlanadigan qilib profillarga nomlar qo'yib olish o'zini. Mujohida, muhojira, shunaqangi bir jimjimador nomlar, muvahhida o'zini qaratadigan qilib shunaqa nomni qo'yib olishligi profiliga. Shunaqangi rasmlarni qo'yib olishligi eng yomon ayollar ekanidan dalil bu. Tushunarlimi? Nima uchun? Chunki Rasululloh ham shunaqa deganlar mana. Namozda turib kerak bo'lsa, hammani oldiga tushib oladigan ayollar eng yomon safdagi ayollar deganlar. Eng oxirida o'tirgani hech kimga ko'rinmay, hech kimga bilinmay, ana shu eng yaxshisi deganlar. Saflarda eng oxirida o'tirgani. Hozir ham o'z ayting, boshqa nima foyda bor? O'zini ko'rsatishdan boshqa menga ayting, nima foyda bor? Muhojira deb o'zini, muvahhida deb qo'yib olsa, o'zidan o'zini ko'rsatishdan boshqa nima foyda bor ayting? Hech qanaqa foyda yo'q. Riyo quruq. U kimidir uni tan oladi, kimidir tan olmaydi, boshqa gap yo'q. Tan olsa tan olsin, tan olmasa o'ziga zarar. Boshqa gap yo'q unda. Riyo. Jimjimador nomlarni qo'yib olish yoki ana shu o'zini ko'rsatish, erkak ovlash. Qo'pol bo'lsa ham erkak ovlash, maqsad shu. Erkak olmayman deganini maqsadi o'zicha shuni ixlos bir muvahhidlik deb o'ylaydi. Internetda profilda qilinmaydi ixlos muvahhidlik deb. Hayotda amalda qilinadi. Xullas, ayol odam iloji boricha o'zini tortib turishlik kerak. Lip pitib oldinga chiqib olaverish yaxshi emas, ayol kishini yomon ayolligidan dalil bu. Erkaklarda bo'lsa aksi. Erkak odam hamma yoqda pisib ayolga o'xshab yuravermaydi. Aksincha ilg'or bo'lish kerak, oldinda yurish kerak. Shuning uchun ham erkak kishiga eng yaxshi safi mana birinchi safi deyilyapti. Eng yomon safi oxirgi safi, himmatsiz bir palit odam ekanligidan dalil u. Har vaqt orqada o'tirib olaverishligi, uyalib yoki undagi dangasalik qilib. Kun musliman wa kafaka baynan nas faqra. Kun musliman wa kafaka 'inda Allahi dhikra. Kun musliman
وكفاك بين الناس فخراكم.